Belgi qo'yapti, ha, bacham? Suyapti dadam. Iba harom, ey! Ey, urmang. Pista deysanmi? Qanaqa pista? Ya, xandon pista dedimi? Yo'q, siz nimaga kulyapsiz? Sizni qayerdadir ko'rganman lekin. A? Mana shunaqa? Yo, o'xshatdim u. Oq kiyim. Bomurod, to'yga aroq qo'ymasa biza bormaymiz, to'g'rimi? Tamam. Ну. Законно. Tushundim. Ye, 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 ye. Bu bularning milliy ichimligi ekan. Birinchi mana. Baniyat shifo. Hova. Juda bir o'tkir ekan-ku bu. Ye. Pivo desa pivoga o'xshamaydi, arasi tam boshqacha, bu nimadan ekan bu? Qo'roroq, qo'roroq. Ha? Ya, Bo'ldi, men tushundim. Berakasan haromman, og'ziga tichaman buni. Oy. Ya bu nima? Ey, dada, o'tgan nafar tushuntirdim. Bular sizni hurmat qilgani uchun shunday qilyapti. Ha.